keyingi misol oddiy kasblar s guruh bir to'rt demak ushbu misolni ishlatshimiz uchun avval qaysi amalni birinchi bajarishimizni aniqlab olishimiz kerak chunki bu yerda barcha amallar deyarli barchasi bor qavs ko'paytirish ayirish kabi barcha amallarimiz bor birinchi bo'lib qavs amalni bajaramiz qavs amaliga e'tibor qilsak uni ichida ham qavs bor demak uni ichida de ustuvor amal bu bo'ladi demak birinchi bo'lib mana shu qismini hisoblab olishimiz kerak qavzdan keyin ko'paytirish amali bajariladi undan keyin qolgan amallar bajariladi biz qarzni hisoblab chiqqanimizdan so'ng mana bunga ko'paytirib to'rtinchi hisobni va oxirida aytib turib oxirgi hisobni amalga oshirsak hisobimizni yechgan bo'lamiz demak hisoblashni boshladik ikki taqsim beshga birni qo'shsak beshtadan umumy mahraj bersak yetti taqsim besh bo'ladi ko'paytirilgan bir taqsim uch 15 bo'ladi bu, bu versek, 15 tadan bersak 15 besh minus yetti taqsim o'n besh ko'paytirilgan ikkidan bir demak bu 4 -4, 8 bo'ladi 1 minus bir taqsim ikki sakkiz taqsim 15. besh bir minus to'rt taqsim o'n besh o'n marte demak 11 bir taqsim o'n degan javob chiqyapti yop test demak javobi 11 bir taqsim o'n bo'ladi